Agar 3 4 sotuv yeringiz bo'lsa, mana shu proyektdan boshqasini qilmanglar. Eng zo'r ideal proyekt mana shu. Bemalol 2 ta 3 ta oila yashasa bo'ladigan holatdagi uy qurilgan. Chilonzor tumani Qozirobod mahallasida ajoyib bir dizayn asosida qurilgan oq travertinli hovlimizni ko'rsatib beramiz. Ichkari tomondan ko'rinishi hovli kafel qilingan. Hovlning burchagida yozgi oshxonalari va sanozellari joylashtirib yuborilgan. Patologiya alkafon qilingan, hovlisi kafeldan chiqarilgan. Bino ichiga kirishni boshlaymiz. Kirganimizda mana shunday birinchi qavatda katta holni ko'rishingiz mumkin. Albatta hol ko'pchilikka yoqadi. Bu tomonda oshxona qismimiz, oshxonadan hovliga chiqsa bo'ladigan mana shunday eshigimiz bor. Bitta minusi bor o'rtoqlar, o'sha minusni topinglar, videoni oxirida aytib o'taman. Demak, bu tomonda birinchi qavatning umumiy sanuzeli, bu yoqda otaxona xonalarimizga otaxona qilsak bo'ladi. Hovliga qaragan, ya'ni ko'chaga qaragan oynasi bor. Kattagina mehmonxona, patologiya juda ham zo'r chiqqan, devorga ham alohida dizayn qilingan. Podval qismi to'liq podval qilingan o'rtoqlar, bemalol bu yerga trenajyorni zalmi, kinoteatrmi qo'ysanglar bo'ladi. Katina xonamizga o'tamiz. Bu yerda mana isitish tizimasi, kotyollari, aristonlari, bollerlari qo'yilgan. Zinalari oppoqqina, juda ham yoqadigan stilda qilingan. Ikkinchi qavatga chiqqanimizda ham mana shunday hol qismini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda balkonga o'tiladi. Lustramiz o'rnatilgan va bu yerda ayollar va erkaklarga alohida mana shunday mehmonxona qilinsa bo'ladi. Va bu yerda birinchi yotoqxonamizning ko'rinishi, ko'chaga qaragan oynasi bor va bu yerda ikkinchi yotoqxona, kattalar yotoqxonasi qilsak bo'ladi. O'zining ichida sanuzellari bor. Tanlangan aboylarga, eshiklarga o'zingizlar fikringizni qoldiringlar, yoqyaptimi yo'qmi? Demak, bu yerda yana ikkita yotoqxonani ko'rsatamiz. Bolalar yotoqxonasi qilinsa bo'ladi. Bu ikkinchi qavatning umumiy sanuzeli, to'liq kafedan chiqarilgan vannasi bor. Bu oxirgi xonamiz o'rtoqlar. Proyekt haqida fikringizni kutamiz. Balkon qismidan bitta ko'rinishni ko'rsatamiz.